birortasi isbotlab berolmaydi. Meni to'g'ridan to'g'ri bir kishini haqorat qilganimni javob beraman. Birortasi isbotlab berolmaydi. Chunki men haqorat qilmayman. Meni og'zimdan haqorat chiqmaydi. Men o'ta madaniyatli odam sifatida o'zimni bilaman ya'ni. Meni suhbatlarimni onam kuzatib turibdi. Meni suhbatlarimni qarindosh urug'lari men unaqa saviyasiz odam emasman. Masalan qana qilib uraldi? Qana qilib uraldi beraymi? Boshimdan sochimdan o'tib turadi, yerga gurillab boshimni urdilar. Yo'rlarga urdilar. Yotqizib olib. Inna lillahi va inna ilayhi raji'un. Bu kimning taqdiri? O'g'lim tik tushadilar, bolalarim tik tushadilar. Boshimni shunday qattiq urdilar. Kiyimlarim yetib ketguncha urdilar. Kiyimimni mo'qmosidan modelim kuyib ketdi. Mana qultuqlar bitiga yittirganda qattiq yittirganda kuyib ketdi. Qarang deysizmi? Xilof seling. Shariatga xilof ish qilmasdan faqat ayollar bilan o'sha telefonda g'ing'ir qilsangiz ham shariatga barno bilan do'st bo'lsangiz ham sizga shariat ruxsat bergan. Barnoni singil tutinsangiz ham shariat sizga ruxsat bergan. Qayerda nomahram ayol bilan singil tutinish xilof? Qayerda? Qayerda? U meni ayolim bo'lgan. Nima deysiz? Ma, pashalste. Pajalste. Nima deysiz? Nima deysiz? U sizning ayolingiz bo'lgan bo'lsa. Qarang-da, Barno sizning ayolingiz bo'lgan bo'lsa. Nima uchun siz chiqib? Yo, siz nima uchun internetga chiqib, u meni singlim bo'lgan deysiz? Men siz bilan gaplashgan. Yo, ayolingizni qana qilib singlim bo'lgan deysiz? Siz hatto meni qizimga ham seni so'rashsa, "Hoti hotillarimsan" desa, "Yo'q, singillarman" demoqsan-da dedingiz.